Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Beşinci meclis. Bu meclis masiyetlerden kanday kılıp tavba kılış ve onun odobları hakkıda iken. Ramazan ayı kırıp geledigen bolsa, bu aydan avval ve bu ayının asnosida odamlarda ibodatga sho'ng'ish odati paydo bo'ladi. Ya'niki turli xil ibodatlarga, ko'pincha nafil bo'lgan ibodatlarga kirishadilar. Ayniqsa Qadr kechasi bo'lganida ko'pchilik insonlar imkon qadar ko'proq ibodat qilib qolishga harakat qilishadi. Demak, ibodatlarni reja qilinayotgan ekan, ularni qilishdan oldin albatta Alloh taologa tavba qilish lozim bo'ladi. Tavba bu o'rinda juda ham zarurdir. Avvalo yaxshilab tavbani qilib olib, keyin ibodatlarga kirishish lozim. Buning sababi haqida Imom G'azali rahmatulloh alayh zikr qilib aytadilarki, asosan ikkita sababi bor. Birinchi o'rinda tavba qilinsa, undan keyin ibodatlarga tavfiq paydo bo'ladi. Albatta, ibodatlar, yaxshiliklar uchun Alloh taolo tomonidan tavfiq berilish kerak. Tavfiq nima deyilganda, toatlarga, ibodatlarga insonda qudrat paydo bo'lishi, ya'ni qila olishi. E'tibor qaratadigan bo'lsak, hamma banda ham ibodatni qoyilmaqom qilib qila olmaydi. Buning uchun albatta Alloh taolodan bunga yo'l ochilishi kerak, tavfiq berilishi kerak. Mana shu tavfiqni qo'lga kiritish uchun Alloh taologa tavba qilish kerak ekan. Ikkinchisi, ibodatni qabul bo'lishi uchun ham tavba zarurdir. Chunki bu o'rinda inson ma'siyat qilib qo'yganda, gunoh qilib qo'yganda Alloh taoloni oldida qarzdor bo'lib qoladi. Ya'niki Allohning amrlarini keltirmagan bo'lsa joyiga, qaytarganlardan qaytmagan bo'lsa, u zotni oldida go'yoki qarzdor. Qarzdor bo'lgan odamga sovg'a tortiq qilish to'g'ri kelmaganidek, modomki Alloh taolodan qarzdor bo'lib turgan ekan, unga nafil ibodat qilib, hadiyalarni taqdim qilish ham to'g'ri bo'lmaydi. Avvalo qarzini uzib, haqqini olgan tarafni rozi qilib qo'yish kerak. Bu esa tavba bilan amalga oshiriladi. Bu haqida avvalgi suhbatlarimizda ham aytib o'tdik. Misol uchun Jabroil alayhissalom kelib, Ramazonga yetishgani gunohi mag'firat bo'lmagan yiroq bo'ldi, uzoq bo'lsin deganlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amin deganlarini siz bilan o'rganib o'tdik. Shuningdek, avvalgi hadislarda aytib o'tildi, ikki xislat bilan Alloh taoloni rozi qilar ekan, bittasi kalima-i shahodat bo'lsa, ikkinchisi istig'for ekan. Shuning uchun mana shu oy avvalida demak inson yaxshilab tavba qilib, ana undan keyin ibodatlarni qilishga kirishi mumkin bo'lar ekan. Endi tavba haqida so'zlashganda, gaplashganda albatta ba'zi bir nuqtalarga to'xtab o'tilish kerak. Bu ham bo'lsa, ma'siyatni yakka shaxslarga ham, ummatlarga ham xatari buyukdir. Yakka shaxs ma'siyat qilib yuradigan bo'lsa, u botiniy tomonidan va zohiriy tomonidan zararlanadi. Ya'niki o'zi zarar ko'radi. Botiniy tomondan zarar ko'rilishi, bu haqida ham hadis vorid bo'lib, uning ma'nosini keltiradigan bo'lsak, ya'ni inson bir ma'siyat qiladigan bo'lsa, yuragida qora nuqta paydo bo'ladi. Qachonki u undan darrov tiyilib, istig'for aytib, tavba aytib chiqib ketadigan bo'lsa, u tozalanadi. Lekin gunohni ustiga gunohni takrorlayveradigan bo'lsa, haligi nuqta kattayib ketadi, qora nuqta, hattoki qalbini qoplab qoladi. Ana shu qalbi muhrlangan degan gap mana shundan kelib chiqqan deb aytganlar. Demak, qalbni badanlarga nisbatan, inson jismiga nisbatan ta'siri kuchli. Agar u qoplanib qoladigan bo'lsa, bu degani banda tamoman yutqizibdi degani. Bu botiniy jihatdan ko'radigan zarari. Endi zohiriy jihatidan ko'radigan zararlari esa mana shu dunyoda keladigan sinov, balo, ofatlar aslida insonning o'zini qilgan gunohlardan bo'ladi. Bu haqida ishora qilib ba'zi oyatlarda mazmuni kelgan. Nimayiki sizga yomonlik musibat yetgan bo'lsa, o'zingiz kasb qilgan ishdandir deyilgan.
ulamolarimiz o'rganib chiqib, tajribadan ko'rib, inson agar ma'siyat qiladigan bo'lsa, bu dunyoda nafaqat uni oqibatini, azobini o'zi tortish, balki uni zurriyotlari, unga aloqador bo'lgan insonlarga ham buni ta'siri yetib kelish mumkin ekanligini ham ta'kidlashgan. Endi ma'siyatlarni xatari jamiyatlar uchun, ummatlar uchun qanday bo'ladi deyilsa, buni ham juda ham asari ta'siri katta. Misol uchun Nuh alayhisalom kemaga minib butun dunyoni yuzini suv bosishga nima sabab bo'ldi? Albatta, ummatning ma'siyati sabab bo'ldi. Fir'aun dengizda g'arq bo'lib cho'kib ketishiga nima sabab bo'ldi? Albatta, uning qilgan ma'siyatlari sabab bo'ldi. Ot qavmini qattiq shamol kelib, tak-tugi bilan qo'porib tashlashga nima sabab bo'ldi? Mana shu qavmni qilgan ma'siyatlari sabab bo'ldi. Qorinning nihoyasi qanaqa bo'ldi? Yer bilan yakson bo'lib yutilib ketdi. Unga sabab nima edi? Qilgan isyoni edi. Alloh taolam bergan ne'matlarni kufron qilishi edi. O'tgan ummatlarning qissalaridan bilamiz, qachonki ana shu isyon qilgan paytlarda balo ofatlarga yo'l o'qishgan. Shuning uchun biz ham hazır bo'lishimiz kerakki, ommaviy ma'siyatda bardavom bo'ladigan bo'lsa, har lahzada, har soatda Alloh ko'rsatmasin, azobi kelib, iqobi kelib, insonlarni, ummatini tagi bilan butun jamiyatlarni qo'porib yuborishi hech gap emas. Sayyidimiz Umar roziyallohu anhu aytgan ekanlarki, shunday payt sizlarga yaqin qoldi, shahar, qishloqlar obod bo'ladi-yu, lekin u bir vaqtni o'zida xarob ham bo'ladi deb aytganlar. Obod bo'lib turib xarob bo'lish qanaqa bo'ladi deb so'raganlarda, qachonki fojirlari yaxshilardan ustun bo'lib ketishsa va hammaga munofiqlar boshliq qiladigan bo'lib ketsa, ana shu obod bo'lib turib xarob bo'lishi deganlari. Haqiqatda bu karomat bo'lib, oldindan buni xabarini berilish. Bunday nazar solganingizda ko'rinishdan obod bo'layotganga o'xshaydi. Imoratlar, boshqa go'zalliklar bu faqat ko'rinishda, lekin ma'nan olganingizda xaroblik, mana shu yomonlarning ustun bo'lishi, yomon odatlarning yoyilishi, haqlarni yeyilishi, zulm qilinishidan, uni xarob bo'layotganini sezasiz. Shuningdek, bu ma'siyatlarni tarqalishi tinchlikni yo'qolishi, ochliklarni tarqalishiga ham sabab bo'lar ekan. Ma'siyatlarni keng tarqashi yana bir narsaga sabab bo'ladiki, insonni ustidan zolim hukm suradi. Bu qanday shaklda bo'lishining ahamiyati yo'q. Hozir mana shikoyat qilishayotgan paytda, misol uchun bir kelin qaynonasining zulmida qolib ketgan aziyat chekyapti. Demak, bunga o'rganib chiqiladigan bo'lsa, qandaydir ma'siyat sodir bo'lgan, ana shu zolimni qo'lidan bu inson chiqib keta olmayapti. Yoki eri zolim, zolimni qo'ldan chiqib keta olmayapti. Yoki ishxonasidagi boshlig'i zolim, zolimni qo'ldan chiqib keta olmayapti. Demak, bunga o'zini qilgan ma'siyati avvalo sabab bo'lar ekan. Shuning uchun ulamolarimiz aytadi, qaysi bir qavm o'zlariga yaxshilikni xohlasalar, o'zlariga nazar solsinlar, qilayotgan ma'siyat ishlari bo'ladi. Qachonki shuni tark qilib, Alloh taologa tavba qilsalar, ana undan keyin holatlari yaxshi tomonga o'zgara boradi. Ikkinchi nuqtada biz tavba haqida gaplashar ekanmiz, uning fazli haqida, kayfiyati haqida. Tavbaga Alloh taolo kitobining ko'p o'rinlarida chaqirgan. Misol uchun va tubu ilallohi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alloh taologa barchangiz tavba qiling ey mu'minlar, shoyatki faloh, najot topsangiz deyilgan. Boshqa bir oyatda vasari'u ila mag'firatin min robbikum va jannatin 'arduha as-samawati val ardu u'iddat lil muttaqin. Robbingizdan bo'lgan mag'firatga va kengligi osmon yerlarchalik bo'lgan jannatga shoshiling. Ana o'shalar taqvodorlarga tayyorlab qo'yilgandir deyilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan vorid bo'lgan hadisda Alloh taolodan hadisi qudsiy bo'lib xitobi yetkaziladiki, bandam har qancha gunoh qilgan bo'lsa ham menga yuzlansa, tavba qilsa, men uni gunohlarini kechiraman. Garchi gunohlari osmon qadar bo'lgan bo'lsa, garchi yerni gunohlari to'ldirgan bo'lsa-da, menga yuzlansa va tavba qilsa, ana shu qadaricha, osmon to'lgan qadarcha, yerlar to'lgan qadarcha mag'firatimni beraman, deya
marhamat qilgan. Yana bir boshqa hadisda Alloh azza va jalla kechasi kunduzi yomonlik qilganlar uchun qo'lini cho'zishi, kunduzi esa kechada yomonlik qilganlar uchun qo'lini cho'zishi ma'nosi kelgan. Bu to quyosh g'arb tomondan chiqquncha davom etadi. Ya'ni qiyomat qoyim bo'lguncha mana shu hol bor. Kechayu kunduz Alloh taoloni mag'firat qilishi bor. Bu yerda qo'l cho'zishi deganda Alloh taologa qo'lni nisbat qilish emas, subhanalloh, balki mana shu tavba qilishga ishora bordir. Endi tavbani o'ziga yarasha shartlari bor. Birinchi o'rinda tavba qilish uchun inson amal qilish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kim istig'forni lozim tutsa, Alloh taolo har bir g'ami uchun kushoyish beradi, har bir torligi uchun kengchilik beradi, chiqar joy beradi deb marhamat qilganlar. Amal bilan tavba qilish qanday bo'ladi desa, avvalo tilni tavba bilan ishga solish kerak. Tilda o'sha istig'for, tavba lafzlarini aytish kerak. Misol astagfirullohil azim, astagfirullohil lazi, la ilaha illahu, shu kabi mashhur tavba va istig'for lafzlar kelgan. Ayniqsa sayyidil istig'forni aytish ham shunga kiradi. Undan tashqari tavbani 2 rakat namozini o'qish mumkin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham bu haqida aytib, qaysi bir kishi gunoh qilib qo'yadigan bo'lsa, keyin o'rnidan turib, yaxshilab poklansa, keyin namoz o'qisa, ana undagi Alloh taologa istig'for aytsa, Alloh taolo uni mag'firat qiladi deganlar. Bu amaldagi tavbalarni ko'rinishi. Endi qalbdagi tavba esa o'sha ma'siyatga nadomat qilish. Hadisda aytiladi, "An-nadamu tavba." Nadomat qilish ham tavbaga kiradi. Uchinchisi, ana shu qilib qo'ygan gunohni Alloh taoloning haqqida buyuk ko'rish kerak bandi. Solihlar aytishadiki, ma'siyatni buyukligiga qaramagan, ya'ni qilgan ishim kichkina-ku deb xotirjam bo'lib qolmagan, lekin ma'siyatni kimga nisbatan qilyapsan, o'sha zotni buyukligiga qaragan. Kichik bo'lsa-da Allohga nisbatan ma'siyat qilinyaptimi? Demak, uni kichik kattaligiga emas, balki qaysi zotga nisbatan kim, ya'ni gunoh qilinayotgan zotni azamatini o'ylab qo'rqish kerak ekan. Ibn Mas'ud roziyallohu anhu'dan rivoyat qilingan gapda keladi. Mu'min o'zini gunohlarini o'zining ustiga qulab tushadigan tog' kabi ko'rar ekan. Gunoh qilib qo'ysa, xuddi tog' ustiga qulab tushadigandek qo'rquvda bo'lar ekan. Lekin fojir gunoh qiladigan bo'lsa, burnini ustidan o'tib ketadigan pashsha kabi unga qarar ekan. Mana shundan ham biz o'zimizga ibrat olishimiz mumkin. Yana tafakkur qilish kerak. Tavba haqida tafakkur qilish kerak va gunohlarini buyukligini o'ylash kerak. Misol, bu dunyoda ozgina aziyat yetsa, inson sabrsizlik, toqatsizlik qiladi. Qo'lini bir oz kuyib qolishi mumkin, yoki o'zini bemor bo'lib qolishi mumkin, yoki ozginagina molidan, boshqa narsasidan mahrum bo'lishi mumkin, ko'tara olmaydi, o'shani katta musibat hisoblaydi. Ammo haqiqiy azobga duchor bo'ladigan bo'lsa-chi, Allohning azobiga, oxiratdagi azobga, do'zax azobiga, unda bu dunyoda toqat qila olmagan uni qanday qilib ko'taradi? Albatta, oxiratning azobi bu dunyoning azobidan ming chandon ortiqdir. Mana shularni tafakkur qiladigan bo'lsa, insonning tavbasi, ya'ni insonni tavbaga chorlash bo'ladi va tavbasiga bo'lgan harakati kuchli bo'ladi. Shuningdek, bir narsaga e'tibor berish kerakki, tavba qilayotgan inson Alloh taoloning rahmatidan noumid bo'lmasligi kerak. Ba'zilar tavba qilyapman, lekin Alloh kechirarmikan degan fikr bilan o'zini cho'ktirib qo'yadi. Ana shu fikr bilan mashg'ul bo'lib qoladi. Lekin Alloh taoloning marhamati ulug' zot va o'zi bandalarga xitob qilib, kalomida ham aytgan, bandalarimga aytgan, mening rahmatimdan noumid bo'lishmasin degan. Shuning uchun tavba qilish bilan birgalikda Alloh taoloning rahmatidan umid qilish zarur. Bu borada Alloh taoloning oyatlaridan ham misollar keltiriladi. Misol uchun Bani Isroil, Banu Isroil Musa alayhisalom ketganlaridan keyin buzoqqa ibodat qilib qo'yishganida, ana shu ibodatlardan keyin ham marhamat qilib aytadiki, "Vallazina amilus sayyiati summa tabu min ba'daha va amanu inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim." Ya'ni yomonliklarni qilib, keyin tavba qilganlar bundan keyin va iymon keltirganlarga albatta Robbing bundan keyin mag'firatli va rahimli zotdir degan. Shuningdek, masihiylardan bir toifa chiqib, Masih ibn Maryam Allohdir degan, uchtani biridir deganlarni ham Alloh taolo
tavba qilishga chaqirgan. Buni o'zining muborak kalomidan tushunib olamiz. Afala yatubuna ilallohi va yastag'firuna. Allohga tavba qilib istig'for aytmaydilarmi? Degan savol kelgan. Mana shu savoldan, ya'ni bu yerda tavbaga va istig'forga chorlash bor. Agar tavba va istig'for qilinadigan bo'lsa, Alloh taolo tomonidan qabul qilinishiga ham ishora bor. Yana bir nuqtaga e'tibor berishimiz kerak ekan. Ma'siyat sodir bo'lganda darrov tavbaga shoshilish kerak ekan. Masalan, birov kechasida ma'siyat qilib qo'ydi. Erta bo'lishini, tong bo'lish, kunduz bo'lishini kutib o'tirmasdan kechaning o'zida tavba qilsin. Yoki aks holatida kunduzi ma'siyat qilib qo'ydi, kech kirishini kutib o'tirmasin. Darhol tavbaga shoshilish lozim ekan. Rivoyatda kelishicha Bani Isroildan Kifil degan kishi bo'lgan, o'zi qiladigan gunohlardan hech parhez qilmas ekan. Bir kun bir ayolni yollabdi, unga dinor beribdi, o'sha fahsh ishni birga qilamiz debdi. Keyin fahsh ishni boshlab, erkak o'zini ayoliga yaqin keladigan paytdakka yaqin kelib, ish endi boshlanadi deb turganda haliga ayol yig'lagan ekan. Keyin ayoldan so'rabdi, nimaga yig'layapsan? Men seni majburlayapmanmi desa, yo'q, majburlaganing yo'q, lekin o'sha molga ehtiyojim bo'lganidan bu ishni qilyapman. Bundan oldin hech bunaqa fahsh ishni qilmagandim deb aytadi. Shunda haligi insofga kelib, kifil u ayolni qo'yib yuboradi, bor haligi pulni ham olib ketaver, bu ishni qilmaymiz deydi. Keyin shundan keyin tavba qiladi Allohga, darhol tavba qiladi. Haligi ayolni yuborishi bilan Alloh bundan keyin senga isyon qilmayman deb turib tavba qiladi. Shu kecha vafot etadi. Alloh taolo va tahqiq kifilni mag'firat qildi degan eshigida yoziq paydo bo'ladi. Mana shu dalolat qiladi, demak, tavba qilishga shoshilib qolish kerak ekan. Shunga o'xshab, inson o'zini oqibatini bilmaydi. Birdan ajal kelib qolishi bor. Birdan boshqa holatlar bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun darrov tavba qilishga shoshilmoq lozim. Keyingi nuqta, gunohni takrorlaganda ham tavbani tashlab qo'ymasligi kerak. Ba'zi insonlarda shunaqa odat bor, gunoh qilgan bo'ladi, tavba qilgan bo'ladi, yana gunohga qaytib qoladi. Aytadiki, endi yuzim qolmadi. Ha deb gunoh qilib tavba qilaversam, bu o'yin bo'lgan bo'ladi, Allohning qahri g'azabiga uchrayman deydi. Bu yerda ojizlik bilan, o'sha gunohga o'rganib qolgani uchun, o'zida kuch topa olmagani uchun qaytib qolgan bo'lsa, baribir yana tavbaga qaytish kerak. Hech qachon tavbadan kechmaslik kerak. Bu borada xitob qilib aytishadiki, inson tavbadan keyin gunohga qaytishga kuch topibdimi? Haddi sig'ibdimi? Nima uchun gunohni takrorlagandan keyin yana tavbaga qaytishga o'sha kuchni topa olmaydi? Haddi unga sig'maydi. Aslida tavbadan keyin gunoh qilmasligi kerak edi. Lekin modom qilibdimi, afzali gunohni qilib, takror qilib qo'ygandan keyin ham tavbaga aslida qaytish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilarki, "Xiyarukum kullu mufattanin tavva." Sizlarning eng yaxshingiz gunohga ko'p mubtalo bo'lib turib, ko'p tavba qiladi degani deganlar. Ya'ni insondan bu narsa sodir bo'lib turadi, lekin u darrov tavbaga shoshilish kerak. Keyingi nuqta, tavbada juda ham mustahkam bo'lish kerak. Ya'niki, qo'polroq qilib aytganda, xiralik qilish kerak. Masalan, birov eshikni ochmasa, bostirib kelib, taqillatib, to' ochguncha taqillatib turavergandakka, banda ham Alloh taoloning tavba eshigini shunday bir orqaga qaytmasdan, umid bilan, qattiq harakat bilan taqillatib turishi lozim bo'ladi. Kelgan hadislardan buni xulosasini olamiz. Zan, ya'niki, gunoh qilib, yana qaytib tavba qilib, gunoh qilib, yana tavba qilib, gunoh qilib, yana Allohga borib iltijo qilib, mahkam iltijo qilgandan keyin Alloh taoloni mag'firat qilib yuboradigan o'rinlar bor. Yana bir hadisda aytiladi, qasam ichib aytadilar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam, Alloh taologa bir banda gunoh qilib qo'ygandan keyin duo qilsa, Alloh taolo yuzi o'girib istijobat qilmas ekan. Yana duo qilaverar ekan, yana yuz o'girar ekan, istijobat qilmas ekan, yana duoda davom bo'lavergandan keyin, keyin Alloh taolo o'zining farishtalariga xitob qilib aytar ekanki, "Bandam menga duo qilyapti, mendan boshqasiga duo qilgani yo'q. Yuz o'girsam ham mendan boshqasiga duo qilgani yo'q. Men sizni guvoh qilamanki, unga istijobat qildim. Duosini istijobat qildim, mag'firat qildim" deb marhamat qilar ekan. Shuningdek, yana bir nuqtada tavbadan keyin amal solihlarni ko'paytirish kerak. Alloh taolo marhamat qilib, "Innal hasanati yuzhibna sayiat." Albatta, yaxshiliklar yomonliklarni ketkazadi degan.
İbn Mesud radıyallahu anhudan rivayet bo'lgan hadisde bir kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e şikayet kılıp gelip kaladı. Medine'nin çetindeki bir ayonunu davalayatken paytimde yani ki fahş iş kımagan halette beraber fitnelenip kaldı. Başka bir rivayetlerde o ayonunu upup olganı hem keledi. Yani şunda ben nima kıldım endi? Özümünü tapşırdım. Tavbam uchun menga nima jazo qo'llasangiz qo'llayvering deb aytadi. Ya'ni ki o'sha ayol bilan xoli qolgan paytda ayolni o'pib olgan yoki o'sha qo'yni buzilib qolgan bo'ladi. Shundan qo'yni xijil bo'lib kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga gunohini e'tirof qiladi. Darrov tavba qilinishini, mag'firat qilinishini istagan bo'ladi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zingni satr qil. Bu aybni hech kimga aytmagan. Va yaxshiliklarni qilginki, mana shu yomon ishni yuvib yuborsin, bunga kafforat bo'lsin, deydilar. Va aynan mana shu aytgan oyatimiz shu kishi haqida nozil bo'lgan. Boshqa bir hadisda ittaqillaha haysuma kunt va atbi'is sayyi'atal hasana tamhuha deyilgan. Qayerda bo'lsang ham Allohga taqvo qilgin, yomonlikni ketidan yaxshilikni ergashtirginki, o'sha yaxshilik haligi yomonlikni o'chirib yuboradi deyilgan. Yana bir hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning huzurlariga bir inson kelib, ulug' gunoh qilib qo'ydim, tavba qilsam bo'ladimi deganda, onang bormi deb so'raydilar. Onam yo'q desa, borib xolangga yaxshilik qilgin, xolang bo'lsa, shunda tavba bo'ladi, tavba qabul bo'ladi. Ya'niki tavbadagi qilinish kerak bo'lgan solih amallar yo ibodat bo'lishi mumkin yoki boshqa bir insonlarga qilinadigan yaxshilik ham tavbaga inshaalloh tavbani qabul bo'lishiga sabab bo'ladi. 9-chi nuqtada o'sha ma'siyatni muhitini tark qilishga chaqiriq keladi. Ya'ni bir inson bir muhit sababidan ham yomonlik qilib qo'yyapti, yomon insonlar bor, uni shunga chorlab qo'yishyapti, demak o'sha yerni tark qilish kerak. Bu ham asarlarda kelgan. Bani Isroildan bir tavba qiluvchi bo'lgan, tavbani istagan paytda boshqa bir yerga chiqib ketgan, o'sha yerda Allohga ibodat qiladigan insonlarni topasan, ular bilan qo'shilishib ibodat qilgan, o'zingni yeringa qaytib kelmagan, chunki sening yering yomon yer ekan deb aytilgan. Shuningdek, 10-chi oxirgi nuqtalarimizdan haqlarni ahllarga qaytarish kerak. Masalan, gunohni turlaridan birovga zulm qilish, molni nohaq yeb qo'yish yoki uni shaniga to'g'ri kelmaydigan narsalarni qilish, ko'nglini ortib qo'yish ham bo'ladi. Odamlarga taalluqli haqlarni o'zlariga qaytarib bermasdan turib tavba qilsa, tavbasi qabul emas. Allohga tavba qilishni ishi yengilroq, lekin bandalar bilan bo'lgan mojaro, ma'siyat, gunoh ishlarda, nohaqliklarda albatta avvalo odamlarni roziligini olib, haqlarni o'zlariga qaytarib, mana undan keyin tavbaga kirish kerak. Endi Madaruju Salikin degan kitobda tavbani shartlarini jam qilib aytilgan ekan, mana shuni xulosa o'rnida aytib qo'yamiz. Birinchi o'rinda til bilan istig'for qilish, badallar bilan gunohdan ajrab chiqish, qalbda mana shu ma'siyatga qaytmayman degan qasdni qilish, ana undan keyin yomon sheriklarni hijrat qilib tark qilish haqida eslatma qilingan ekan. Siyar a'lam nubalada Zahidul Kabir aytadilarki, ular Zunnun Misridan rivoyat qiladilar. Istig'for bir qancha ma'nolarni o'zida jam qilgan. Uning avvali o'tgan ishga nadomat qilish. Ikkinchisi ana shu ma'siyatni tark qilishga qattiq azmi qaror qilish. Uchinchisi Alloh taoloning farzlarini nuqsonga yo'liqtirgan bo'lsa, o'shani ado qilib o'rnini to'ldirib qo'yish. To'rtinchisi mollarda, shanlarda, boshqalarga zulm qilingan bo'lsa, o'shalar o'rniga qo'yib qo'yish. Boyaga aytganimizdek, kimnidir molini nohaq olgan bo'lsa, qaytarib berish kerak. U haqida obro'sini to'kadigan gaplarni gapirib qo'ygan bo'lsa, borib yana madh qilib, maqtov so'zlarini aytib, o'zining roziligini olish kerak. Beshinchisi, haromdan ungan har bir go'shtni eritib ketkazib yuborish kerak. Bu umumiy ma'noda aytilyapti, nima ishni haromdan qilgan bo'lsa, o'shani yo'qotish kerak bo'lar ekan. Oltinchisi, toatni alamini o'ziga sezdirish kerak. Ma'siyatni shirinligini topgan paytda toatni alamini ham o'ziga sezdiradigan bo'lsa, shu bilan muolaja bo'ladi. Ya'niki, shiringina ma'siyat qilib yurgandi. Endi o'shani muqobilida
nafsiga og'ir kelsa ham, toqat qila olmasam, qiynalsa ham, mashaqqat qilsa ham uni o'rnini ana shu toqat bilan to'ldirish kerak bo'lar ekan. Vallohu a'lam. Endi tavbani qabul bo'lish alomatlari haqida gaplashamiz. Oxiri gaplashadigan narsamiz va ana shu tavba qilayotgan insonga jamiyat qanaqa qilib yordam berish haqida ham to'xtalib o'tar ekanmiz. Tavbani qabul bo'lish alomatlari haqida hakim zotlar mazkur to'r alomatni aytishgan ekan. Birinchisi, o'sha inson yomon sheriklardan uzilib ketarkan va solihlarga qo'shilib ketarkan. Ikkinchisi, gunohlardan uzilar ekan va toatlarga yuz tutarkan. Gunohlarni qilmay ko'proq toat qiladigan bo'lib qolar ekan. Uchinchisi, qalbidan dunyoni xursandchiliklari ketib qolarkan va qalbida oxiratni huznini, g'amini ko'rishni boshlar ekan. To'rtinchisi, Alloh taolo o'zining kafolatiga olgan narsalarda o'zini qiynamay qo'yarkan. Ya'ni Allohga topshirib, tavakkul qilib, bu mani ishim emas, mani ishim derkan, o'zimga buyurilgan narsani qilish deb o'zi bilan o'zi mashg'ul bo'lib qolarkan. Ya'ni hamma narsani qilaman, etvoraman deydigan da'volari qolmaydi. O'zini bilib qoladi, bandaligini bilib qoladi. Endi ana shu tavba qilgan odam tavba qilib yuribdi, jamiyat unga qanaqa munosabatda bo'lish kerak desa, jamiyat uni yaxshi ko'rish kerak. Çünkü Allah Teala tavbası sebebiyle onu yaxşı gördü. Allah yaxşı görüp durgandan keyin cemiyet ham onu yaxşı görüş gereken. Şunindek sabit tursun şu tavbası deyip onu hakkıga dua kılışları gereken. Hazır günde bunların aksi bulup kaytenge aybını tokup hem yolda şarmanda kılış faaliyetleri uçup git yaptı. Lekin aslında kanaka faaliyette duruş gereken demek onge sabit sorup kaytenge yardımcı bulup duruş zarur eken. O'tgan ishlarda uni ayblab, sirlarini ochmaslik kerak ekan. Bo'ldi, o'tgan narsa o'tib ketdi, bu yog'iga, kelajakka qarash kerak. Bu yog'ini to'g'rilash kerak. To'rtinchisi va oxirgisi, u bilan ham majlis bo'lishlari kerak ekan, birga muzokara qilishlari kerak ekan. Muzokara deganda o'sha Allohning zikrlari, darslar, suhbatlar nazarda tutiladi. Uni o'zlaridan yiritib, bu gunohkor deb o'zlaricha unga chora-tadbir ko'rib, ustidan hukm chiqarmasdan, balki ularni uni ichlariga olib, birgalikda ham suhbat bo'lib, yaxshiliklarda birga bo'lishlari kerak ekan. Alloh subhanahu va taolo hammamizni chin tavba qilishga muvaffaq aylasin.